Devam etmemiz. Bir müddet aldın Qashqadaryo viloyati kasbi tumanidagi mudhish qotillik barchani birdek larzaga solgan edi. Tarmoqlardagi xabarlarda bir shaxs o'zining sobiq turmush o'rtog'ini ijaradagi uyida vahshiylarcha o'ldirib ketdi deyilgan edi. Ana shu shaxsga nisbatan jinoyat ishlari bo'yicha Mirishkor tuman sudi tomonidan jinoiy ish ochiq sud tarkibida muhokama qilindi. 2022 yılının 16 dekabr günü Qashqadaryo viloyatının kasbi tumanida ijarada yashaydigan ayolning vannaxonada o'ldirib ketilganiga oid xabarlar yodingizda bo'lsa kerak. Tumanning Tinchlik mahallasidagi ko'p qavatli uyining 1-chi qavatida yuz bergan ushbu ayanchli voqeaning birlamchi tafsilotlari xususida o'sha paytda dasturimizda lavha efirga uzatilgandi. Tamagirlik deyadi, ya'ni ibanda ma'lumotdan qutulish. Bundan tashqari fuqarolik uchun bajargan sobiq turmush o'rtog'ingizni qasddan o'ldirganlikda ayblanamiz. Jinoyat ishlari bo'yicha Mirishkor tumani sudi tomonidan mazkur jinoiy ish ochiq sud tartibida muhokama qilinar ekan, sudlanuvchi keltirgan vajlar zalda yig'ilganlarni avvaliga biroz shoshirib qo'ydi. Siz o'ldirmagan bo'lishingizmi? Yo'q. Taxmin. Urgan bo'lishingiz mumkin. Urmagan bo'lishingiz mumkin. Bilmayman hozir. Demak, siz aybimga qisman qaramasangiz, siz aybimga qaramasangiz. Sudlanuvchining bu ko'rsatmasi bo'yicha jabrlanuvchilar va guvohlarning ko'rsatmalari tinglanar ekan, jinoyat sabablari oydinlasha boshladi. Eshik qulplangan ekanmi dedi. Ha dedim, sizda kalit bormi dedim, ha bor dedi. Oching qay eshik dedim, eshikni ochdi. Bu fozil bu yoqqa dedi. Ha tinchligim dedim. Bu yoqqa dedi. Chiqdim spokoyno, ha dedim. Uni qara deb turib eshikni vannani ochdi. Qo'li nima bunday qilib, uni qara-qara o'zini baqirib yolg'onni nima qilyapti bir. Eshiklarni urib nima qildi. Sud hujjatlariga ko'ra sudlanuvchi marhuma ayoli bilan ajrashgach boshqa bir ayolga uylanadi. Ammo sobiq turmush o'rtog'ining xiyonat qilayotgani xususidagi xayollar unga tinchlik bermay keladi. O'sha kuni ham u marhumaga qo'ng'iroq qilib uchrashishini so'raydi. Ijaradagi uyda o'tgan suhbat yakuni janjalga aylanib, sudlanuvchi sobiq ayolini ura boshlaydi. Sudda mast bo'lganini bot-bot ta'kidlagan sudlanuvchi ko'rsatmalari davomida marhumani o'ldirmaganiga shama qilarkan, hujjatlarda uning ayolini o'ldirib, yashash xonadoniga ketgani va egnidagi kiyimlarini yechib yoqib yuborgani o'z tasdig'ini topgandi. Keyin esa u marhumaning ukasiga qo'ng'iroq qilib opasini qayerdaligini so'raydi. Go'yoki u ayoli va farzandlariga uy olib bermoqchiligini aytib, opasining oldiga borayotganini va unga ham kelishini ta'kidlaydi. Keyingi voqealar jarayonida sudlanuvchi go'yoki kutilmaganda yuvinish xonasiga kiradi-yu, o'zini vanna ichidagi jasadni to'satdan ko'rib qolgandek ko'rsatadi. Kvartira egasi, onasi, kichkina qizim. Birgalikda kirdik kvartiraga. O'tirdik. O'tirdik, gurunglashib kvartirani savdosini qilib, gurunglashib o'tirdik. Mana chiqqanimda mana vannaxonada yotgan ekan. Kvartiraning egasini chaqirdim. U aytdi, "Men mazam bilmayman, ko'tara olmayman" deb u ketdi. U skorga telefon qildi. Men skor kelmay bo'lgandan keyin balnitsagacha yugurib borib keldim, balnitsaga tez skorni jo'natinglar dedi. Sud ishdagi dalillar va ko'rsatmalarni batafsil o'rganib chiqib, sudlanuvchiga yakuniy hukmni e'lon qildi. O'zbekiston Jinoyat kodeksining 97 moddasining 1-chi qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda ayblanib deb topilsin. Va unga Jinoyat kodeksining 97 moddasining 1-chi qismi bilan 11 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin.